Assalomu alaykum. Abdurayd bilan suhbat ko'rsatuvi va bu galgi mehmonimiz Husan Toshniyozov. O'sha sabablar bilan hozir bu yerda sizni ushlab qolayotgan 3 ta sababning farqi nimada? Siz nima uchun doim shunda faollik qilasiz? Kim nimacha men degandi kinodagidek. Qanday bo'ladi? Sahnaga chiqasiz, atrofingizda sizni maktab auditoriyasi tomosha qiladi va siz she'r o'qib berasiz, deylik yoki biror narsa berasiz. Shunaqa qo'shib aytadi. Xo'p, bu yerda qanday? Kimyo fanda menga dars bergan o'qituvchi. Lekin o'zining qiziqishi ona til bo'ldi, ona til deb. Lekin u 1 yil davomida bizga kimyo fanidan dars bergan. Biz bu degani 1 yil davomida nechtadir sinf o'quvchisini qo'pol qo'yatganda tupoy chiqarib yorgan. Va 11-sinf sinfni bitirgandan keyin ham ota-onasining puliga yashab, universitetda o'qisa ham kontraktni ota-onasi to'laydiganlar ham bor. Siz kun kelib qizingiz bo'lsa, nasib qilsa, uni o'qitasizmi yo'qmi? Rahmat katta. Katta rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Abdurayd bilan suhbat ko'rsatuvi va bu galgi mehmonimiz Husan Toshniyozov. Assalomu alaykum Husan. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Taklifni qabul qilganingiz uchun rahmat. Nimaga bunday deyapman? Chunki siz maktabdagi eng band va har qanaqa tadbir, eventlarda doim faol qatnashadigan o'quvchilardan birisiz. Buni juda ham ko'p kuzataman. Xo'p, Husan, faollikning plus va minus tomonlari haqida keyin gaplashamiz. Undan oldin o'zingizni qisqacha tanishtirsangiz. Xo'p, ismim Husan Toshniyozov, Navoiy viloyati Zarafshon shahridan kelganman. Bu yerga kelmasimdan oldin Navoiy viloyati Zarafshon shahrida joylashgan 2-chi maktabda o'qiganman va hozirgi kunda o'zimning o'qishimni Targ'et xalqaro maktabida davom ettiryapman. Husan, nimaga kayfiyat yo'q? Kayfiyat zo'r. Menimcha bugun juda ham charchagansiz, chunki bugun ham maktabda doimiy o'sha har doimgidek tadbirlar, eventlar, katta marosimlar, uchrashuvlar. Yo, bunday uchrashuvlar, bunday event, ya'ni voqealar meni charchatmaydi, naborot motivatsiya beradi va yana ham ko'proq o'qishga va harakat qilishga yordam beradi. Gap bo'lishi mumkin emas, Husan. Targ'etni qanday topib kelgansiz? Targ'etni topib kelishim biroz qiziq bo'lgan. Targ'et haqida o'zim Navoiyda turganim uchun Toshkentga kelib ko'rmaganman, lekin bu Targ'etni men kelishim uchun YouTube menga juda katta yordam bergan. YouTube'da kino ko'rayotganimda reklamalar va bundan oldingi Bekis akan Jalilovni treninglarini kuzatganimda bu yer haqida eshitib kelganman. Uydagilar majburlab otadan kelganman o'qish uchun. Aha, Targ'etga kelishdan oldin o'zingiz o'ylaysiz, menda 3 ta sabab bor, deylik 3 ta yoki undan ham ko'proq. Mana shu yerda o'qishim kerak. O'sha sabablar bilan hozir bu yerda sizni ushlab qolayotgan 3 ta sababning farqi nimada? Bu yerda ishlab qolayotgan 3 ta sabab meni katta motivatsiya, biznesga va IT'ga yo'naltirilgan ta'lim va bundan tashqari chet elda o'qish uchun beriladigan bilimlar va chet el atmosferasi. Meni shu 3 ta narsa bu yerda shu turibdi. Kelmasdan oldin qanday edi bu? Kelmasdan oldin kuching yetganiga kir degan gaplar bor edi va o'zbek universitetlariga tayyorlanish edi, bu meni unchalik qoniqtirmas edi. Hozirgi kunda esa chet elga chiqishimga hech kim norozi emas va Amerikada o'qish uchun tayyorgarlik olib boryapman. Aha, ajoyib. Amerikada o'qing albatta, tilakdoshman. Xo'p, Husan. Bevosita faollikka qaytadigan bo'lsak, ko'pchilik deylik tadbirlarda yoki deylik qandaydir bir uchrashuvlar bo'lganda va o'sha muvaffaqiyatga erishgan insonlar bilan ana shunda faol qatnashishni uncha yoqtirmaydi. Men shunchaki tomoshabinman, ko'rsam bo'ldi. Hatto ishtirok etish menga emas degan o'quvchilarni ham ko'p ko'rganman. Shunaqa o'quvchilarni ko'rganmiz, ko'rganman. Xo'p, siz nima uchun doim shunda faollik qilasiz? Kim nimacha men degandi kinodagidek. Chunki mana masalan qanaqadir o'zingizni faolligingizni ko'rsatsangiz, yo'q bo'lmasa o'z mashhur odamlar bilan suhbatda bo'lsangiz, hamma ishga aralashib, uni qilib ko'rib, buni qilib ko'rsangiz, o'zingizga katta experience, ya'ni tajriba olasiz. Katta odamlar bilan suhbatda bo'lasiz, ularni suhbatini olib, maslahatini olishingizga juda zo'r imkoniyatlar bo'ladi va bunda kelajakdagi hayotingizga o'zingizga ko'p tanishlar yig'asiz. Va bu sizga kelajak hayotda juda ko'p qo'l keladi, o'ylayman. Xo'p, Husan, ayta olasizmi, bu narsani chetdan kuzatgan odam yugurdaklik deb hisoblash ham mumkin. Siz buni qanday farqlay olasiz? Ya'ni siz menga shunaqa bir argumentlar aytishingiz kerakki, ha, demak bu unaqa emas ekan deb olish kerak o'sha odamlar. Mana masalan, bu yugurdaklikka kirmaydi. Nega? Mana yaqinda bo'lib o'tgan munosabat ko'rsatuviga bordik. Bu ko'rsatuvda aytyapti, bolalar endi bir ikkita shunaqa argumentlar chiqdi. Sen yugurdaklik qilyapsan. Aytgan uchun boryapsan. Yo'q, bu yugurtaklik emas. U yerga borganda qanaqa atmosfera borligini hech kim bilmaydi. U yerga borganda juda ham qiziq debate bo'ldi va bu debatedan keyin kadr orti jarayonlarida biz katta investorlar bilan, senatlar bilan suhbat qildim va senatorlar bilan juda ham
qizg'in sifatlar bo'ldi. Ular o'zining maslahatlarini berdi va u maslahatlarni oldim. Bu insonlar bilan gaplashish va u yerdagi atmosfera, har xil odamlarni ko'rish bu narsa menga juda katta kuch beradi. Ya'ni yana ham ko'proq harakat qilib, boshqa yana ham kattaroq odamlar bilan uchrashish, ularni maslahatini olish. Ko'p odamlar bilan borsiz, ko'p odamlarni ko'rganingizda sizda gapirish madaniyati va ommaviy nutq oshib boraveradi. Bu sizga ko'p tajriba beradi. Bu hech qanaqa yugurtaklik emas, shunchaki odam o'zini borligini namoyon etish. Bir chekkada o'tirgandan ko'ra bu narsa ishtirok etib, o'zini borligini sezdirish yaxshiroq deb o'ylayman. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Xususan, bu IT motivatsiya tajriba beradi. Bular juda ham kerak inson faoliyati uchun bevosita. Xo'p, bundan tashqari materialni narsalar, ya'ni sertifikat deylik, boshqa ashyoviy narsalar. Shunaqa narsalar qo'lga kiritganmisiz? Mana shunaqa tadbirlarda faol qatnashgan holda. Nima uchun buni so'rayapman? Chunki Amerika universitetlarida bevosita mana sizning orzuingiz ekan. Xo'p, ular yana nimalar qila oladi degani, ya'ni sertifikat va talablardan tashqari yana nimalarga qatnashib olganini. Endi buni siz isbotlab berish kerak sertifikatlar orqali. Juda ham ko'p bunaqa sertifikatlar olganman. Oxirgi olgan sertifikatim shu Target xalqaro maktabida bo'lib o'tgan master klassda o'zimning yana ham faol ishtirokim uchun sertifikat bilan taqdirlandim. Sertifikat, masalan, siz aytayotganday Amerika universitetlari so'raganda, mana bu sertifikatlarni berish uchun sport musobaqalaridan ham, mana bunday ommaviy joylarda faol ishtirokim uchun ham juda ham ko'p sertifikatlarni taqdirlanganman. Zo'r. Umuman olganda siz targetga kelishdan oldin ham shunaqa har qanday tadbirlarda faol qatnashardingiz yoki bu yerga kelib shunaqa bir qandaydir bir qiziqish uyg'ondimi? Endi maktablarda juda ham bunday ko'p tadbirlar bo'lmaydi, lekin har bitta bo'lgan tadbirda ishtirok etganman. Bu yerga kelsa juda ham ko'p eventlar, voqealar va juda ham mashhur insonlar bilan bo'lgan suhbatlarda yana ham faolligim oshdi. Ya'ni bu yer menga yana ham ko'proq energiya beryapti. Aha. Mana shu yerda shu farqqa to'xtalib o'taylik. Ya'ni oddiy davlat maktablarida endi bu taqqoslash uchun aytilmayapti. Shunchaki tadbirlar qanday bo'ladi? Sahnaga chiqasiz, atrofingizda sizni maktab auditoriyasi tomosha qiladi va siz she'r o'qib berasiz, deylik yoki bir aytib berasiz. Shunaqa qo'shib aytadi. Xo'p, bu yerda qanday? Bu yerda esa har xil viloyatdan kelgan va hammani maqsadi aniq, qarashlari aniq bo'lgan, hamma o'zingizdek fikrlaydigan yoshi katta kichkina va boshqa odamlar, ya'ni begonalar ham sizni kuzatadi. Bu yerda gapirish anchayin odamga yuk bosadi, chunki bu yerda gapirish hammaga emas. I bu yerda gapirishning nima desam bo'ladi? Juda ham hozir kunda kelayotgan o'quvchilarni masalan gapirolmaganlarni ham bu yerda gapirtiradi. Nega? Chunki bu yerda personal development, ya'ni gapirish madaniyati o'rgatilyapti. Shuning uchun ham bu yerda o'ylaymanki, ancha nutqim oshdi va bu yerda gapirish yaxshi. Keling, bevosita ta'limga to'xtalamiz. Sizni qoniqtiradimi sizga berilayotgan ta'lim va nima uchun? Hozirgacha berilayotgan ta'lim qoniqtirmagan, lekin bu yerga kelgandan keyin ta'lim qoniqtirgan. Agar bu hozirgacha bergan ta'lim meni qoniqtirganda bu yerga kelmas edim. Ajoyib javob. Xo'p, umumiy holatda ta'limda biz o'tgan safarga Saidaziz bilan suhbatimizda ta'limdagi juda ham ko'p muammolar va ularning yechimlari haqida gaplashdik. Juda ham ko'p ta'limda juda ham ko'p muammo borligi, bu sizga ham sir emas. Xo'p, siz qanday yechimlar taklif qila olasiz bugungi o'zbek ta'lim tizimini yaxshilashi mumkin bo'lgan? Mana hozirgi kunda o'qituvchilar, pedagoglarni yetishtirish bo'yicha juda ham ko'p muammolar kelib chiqadi deb o'ylayman. Masalan, o'zim hayotimda bo'lib o'tgan bir voqeani aytaman. O'zimni shahrimda, endi aynan ismini aytmasam o'qituvchini, lekin kimyo fanidan menga dars bergan o'qituvchi. Lekin o'zining qiziqishi ona tili bo'lgan, ona tili deb. Lekin u 1 yil davomida bizga kimyo fanidan darsga kirgan. Biz bu degani 1 yil davomida nechtadir sinf o'quvchisini qo'pol qo'yatganda tupoy qilib chiqarib yuborgan. U qanaqa bo'ladi? Masalan, nega u o'qituvchilar hali ham ishlayapti? Sabab, chunki u o'qituvchilarni malaka oshirish degan narsa bor, lekin bu og'izga, faqat tilga aytilgan narsa. Ya'ni u o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rganmiz, o'zingiz ham maktabda o'qib ko'rgansiz, o'qituvchilar malaka oshirishga ketyapsa, pul bilan yuborgan. Lekin ular hali ham maktabda ishlayapti. Shunday o'qituvchilarni yo'qotish kerak va o'zining sohasini ustasi bo'lgan pedagoglarni ko'paytirish kerak. Shunda ta'lim sifati ancha yaxshilashadi deb o'ylayman. Qarang, kerak. Bu juda ham ko'p aytiladigan narsa. Kerak emas, shart hozirda. Qarang, o'qituvchilar saviyasini, malakasini va bilimini oshirish uchun bizga ma'lum bir tizim yordam beradi.
Qandaydir tizim yaratishimiz kerak va ana shu narsa o'zi nazorat qilish kerak buni. Ya'ni biz o'qituvchilarning hammasini yo'q qila olmaymiz yoki hammasiga birdaniga ta'lim bersak, ularning hammasi ham buni xohlamaydi. Bu bevosita qanaqadir nomutanosiblik keltirib chiqaryapti. Siz qanday tizimni bilasiz? Bevosita Yevropa yoki Amerika ta'lim tizimida shunaqa bormi? Mana shu muammoga yechim topa olgan. Hozirgi kunda o'zbek ta'limida faqat Finlandiya tizimi o'rganilyapti. Bu narsa men qisman to'g'ri, lekin qisman sal kelishmovchilik bor deb o'ylayman. Nega? Chunki biz Finlandiya tizimidan tashqari Singapur, Buyuk Britaniya, Yaponiya tizimini olishimiz kerak. Nega? Chunki Yaponiya va Singapur tizimida o'quvchilar kichikligidan, ya'ni kichkina sinfdan boshlab IT va biznes sohasida miyasi qurib boriladi. Ya'ni u narsa kichikligidan singdirib boriladi. Nega IT va biznes kerak? Ya'ni yosh kattalar aytadi, 11 sinflarga aynan nima qilasan, men pulim yashamoqchimisan degan nimalar ham bo'ladi. Va 11 sinfni bitirgandan keyin ham ota-onasining puliga yashab, universitetda o'qisa ham kontraktni ota-onasi to'laydiganlar ham bor. Nega unaqa? Chunki ular 11 sinfni bitirguncha maktabdan hech narsa ola olmagan. Agar biz hozirgi kunda shu Yaponiya, Singapur va Buyuk Britaniya tizimlarini, Amerika tizimlarini o'rganib, o'zimizning ta'lim tizimimizga qo'shsak, 11 sinfni bitirguncha IT-ni biznes sohasini o'rganadi va 11 sinfni bitirgandan keyin IT dan bemalol internetdan pul topishi va biznes qanaqadir mini bo'lsa ham o'zini kunini ko'ra oladigan darajada biznes qilishi, ya'ni tadbirkorlik qilishi mumkin. Shundagina ular 11 sinfni bitirib nimagadir erishadi va ota-onasidan ajralib chiqib ketadi. Nega Amerikada masalan yoshligidan biznesga va IT ga o'qitiladi? IT Amerikaning vatani, to'g'ri. Lekin 18 yoshga kirgandan keyin o'quvchilar boshqa shtatga, onasini o'sha shtat boshqaviga emas, boshqa shtatga ko'chib ketadi. Nega? Chunki ular 11 sinfgacha o'ziga kerakli fanni o'qib oladi va o'ziga uveren o'zini boqa oladi. Shuning uchun. Bu yerda esa qanaqa? Ishonmaydi, chetga chiqarmaydi, chunki o'zi ular hech narsaga erishmagan hali. Shu narsani qo'ysa, o'ylashim bo'yicha ancha katta rezultatlar bo'ladi. Yana bitta savol bor. Xo'p, deylik, qizlar ta'lim olishi kerakmi degan savolni bermayman. Aksincha savolni xuddi shu mazmunni boshqacharoq qilib beraman. Siz kun kelib qizingiz bo'lsa, nasib qilsa, uni o'qitasizmi yo'qmi? O'qitaman albatta. Nega hozir shunday narsa bo'lgan, qizga erga tiyadi, er boqadi. Yo'q, nega? Chunki u qiz ham, qiz bo'lsa ham u o'zining vataniga, o'zining jamiyatiga o'zining hissasini qo'shishga haqqi bor. Tushunarli. Maqsadlar haqida gaplashamiz. Sizda yaqin orada qanaqa maqsad bor? Bevosita universitet borasida va undan keyin umumiy holatda. Xo'p, maqsadlar juda ham katta. Maqsadlarga olib boruvchi yo'lga hozir harakat qilyapmiz. Ya'ni SAT va IELTS o'qiyapman. Nasib bo'lsa yana 4-5 oydan keyin SAT topshiraman va bundan keyin o'zimning maqsadim qo'yaman Massachusetts shahri shtatiga borib, o'sha yerda universitetda o'qish va shu shtatda yashamoqchiman. Buning uchun hozir faqatgina target maktabida IELTS bilan SAT-ga qo'shimcha ravishda tayyorlanyapsiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Husan, suhbat uchun katta rahmat. Ozgina maza qildim. Sizdan mana shunaqa shijoatni ko'rib o'zim ham xursandman, rosti. Va maqsadlaringizga erishing. Aytganingiz kelsin. Chunki yaxshi maqsadlar va bu biz uchun, hamma uchun, O'zbekiston uchun juda ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Amerikaga borganingizda shu yerda qolib ketadigan emas, balki qaytib mana shu millat rivoji uchun hissa qo'shadigan insonlardan biri bo'lishingizni juda ham xohlab qolardim. Rahmat katta. Rahmat, sog' bo'ling.